Bugun yoshlar masalasiga har qachongidanda ko'proq e'tibor qaratilyapti. Ular bilan muloqotlar uyushtirilyapti, hayotiy maqsadlar o'rganilyapti, g'oya va tashabbuslarni amalga oshirishga yaqindan ko'mak berib kelinyapti. Shuningdek, har bir hududda dehqonchilikka mehribaland, shijoatli yoshlarga yer maydonlari ajratib berilmoqda. Qashqadaryodan tayyorlangan lavhamiz shu mavzuda. Qashqadaryo viloyatida mavjud 773 ta mahallada xatlov o'tkazilib, 58575 nafar yigit-qiz yoshlar daftariga kiritildi. Ayni paytgacha 1879 nafar yoshga 2453 gektar yer maydoni ajratib berildi. Muborak tumani viloyatning eng chekka cho'l hududlaridan sanaladi. Sektorlar kesimida o'rganilib, 1480 nafar yigit-qiz yoshlar daftariga kiritildi. Ayni paytgacha 184 nafar yoshga 76 gektar suvli maydonlardan yer ajratib berildi. Har bir sektor rahbari guruh tuzib, uyma-uy, xonadonma-xonadon har bitta yoshni, har bitta ayolni anketa so'rovnomasi to'ldirib, ularni xohish istagiga qarab belgilab chiqdik. 360 ta yoshimiz tadbirkorlik yo'nalishini tanladi. Yerga mehnat qilishga xohishi borligini 270 ta yoshimiz bildirdi. Suv bor, hosildorligi yaxshi bo'lgan yerlardan yoshlarimizga fermer xo'jaliklari yordami bilan 25 sutqdan yoshlarni ikkitadan yoniga olishdi. Guliston hududida 61 ta fermer xo'jaligi mavjud. Ularning har biri 2 nafar yoshga 25 sotiqdan 50 sotiq suvli maydon ajratib berdi. Shu bilan birga yerlarni ekinga tayyorlashdan tortib, agrotexnik tadbirlarni amalga oshirish, sug'orish ishlarini tashkil etishga yaqindan ko'mak berishni ham o'z zimmalariga olishdi. Ularga Urug'liklar tumanida tashkil etilgan yoshlar jamg'armasi hisobidan bepul yetkazib berilishi yana bir imkoniyat bo'ldi. Gulshan qishlog'ida 1,5 mingdan ortiq aholi istiqomat qiladi. Ularning 130 nafarini 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar tashkil etadi. Yoshlar daftaridan o'rin olganlar soni 41 nafar. Turkiston hududidan tuman hokimligi zaxirasida turgan 15 gektar suvli maydon ana shu 41 nafar yoshga 30 sotiqdan ajratib berildi va yosh tadbirkorlar kooperatsiyasi tashkil etildi. Kooperatsiya yerni ekinga tayyorlash, sug'orish, oziqlantirish, parvarishlash va yetishtirilgan hosilni sotib berishgacha bo'lgan jarayonda yoshlarga yaqindan ko'mak beradi. Ayni paytda bu yerda yerni ekinga tayyorlash ishlari boshlab yuborilgan. Bugun men juda ham xursandman. Suvli yerdan yerim bo'lishini xohlagandim. Orzuim amalga oshdi. Mana shu yerdan bir yilda 2 marta hosil olish imkoni yaratilgan. Birinchisiga poliz ekinlardan tarvuz ekaman. Ikkinchisiga mosh ekaman. Tumanda yoshlarning tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash, ularning biznes loyihalarini amalga oshirishlari uchun ham shart-sharoit yaratilmoqda. Konchilar mahallasidagi sobiq avtoparkka qarashli bo'sh turgan yer maydoni va yordamchi binolar yoshlar kichik sanoat zonasi tashkil etish uchun ajratildi. 1,5 gektar maydonni egallagan hududda tadbirkorlik subyektlari faoliyatini yo'lga qo'yish uchun barcha imkoniyat va infratuzilma mavjud. Ushbu sanoat zonasida 16 ta loyiha amalga oshirilib, 25 turdagi mahsulotlar ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi va 30 dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratiladi.